Nima ish bu? Nima shu? Motor. Kraskasini sindirib qo'ydi. Краска si общий qilindi. Общий, bitta assist bor deydi o'zimiz. 3000 dan qancha o'tasiz? Bo'ladigan kechki savdo. Endi katta pul o'tolmaymiz. Qancha o'tasiz? San. Ayting. Shunday qo'yib, shunday sotaylik. Shunday qo'yib, shunday sotaylik. Ha, chiroyli o'tib bering. To'rtta ballonchalaringiz Yaxshi aka. zo'r ekan, yaxshi. Tish chiqib bo'lgan. Ha, tish chiqib bo'lgan ekan. Nechi pul? 2700 qo'ysak bo'ladi. Ay, bunaqa pul qo'ymaylik. 2000 qo'yaylik. Ha, energiya bor. Obuna bo'lib qo'yinglar. Bunaqa narxlar faqat MBNda bo'ladi. Nechi pul? Aka, 2,5 ming uyda emas. Ikkovimizniki emas. 2250 dollar. Bor, baraka. Ya'ni Be. qo'lsang yaxshi. Mana, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Undan qilmasangiz ham aytib boraverman. Aytasiz, nechi pul? 2250, bor, baraka. Ko'rish qilaylik mayli, yerga. 300 Xarajat. qilaylik. Bo'ldi, 300. 300. Barakam? Barak. 2001-yil Nexia Tramblyor Sons narxi 2300 dollar bo'ldi. Hech qanaqa ish yo'q, motorlariga javob. Tramblyor Sons, motorlariga javob, ходовой lari yaxshi. Ходовой lari yaxshi. Gazini bosaverasizlar.